Man sizlarga judayam ko'p narsalarni обзор qilgim kelyapti, lekin man ketishim kerak. Qizlar, magazinda hamma narsa наличие da bor. Qizlar ishlashyapti, yozishyapti, bemalol доставка lar qildirsanglar bo'ladi. Hamma narsa наличие da bor. Даже mana soch o'stiradigan, soch qalinlashtiradigan maska ham, shampuni, spreylari, konditsionerlari, hamma hamma narsasi magazinda наличие da bor. Да, kitoblardan lekin ozgina qoldi, qizlar, faqat shu qoldi. Kim olmoqchi bo'lsa и bemalol magazinga kelib, mana body losyonlardan tortib kremlargacha, skrablargacha hamma narsa наличие da bor. Magazinga kelib, o'zinglar tanlab, ishlatib ko'rib olsanglar bo'ladi. Hamma narsa наличие da bor magazinda. Дерматологический набор lar ham bor, уходовый, косметологический kremlar ham bor bizada, также SPFlar ham bor, патчи lar bor. Xullas, bu yerda judayam ko'p narsa bor. И bu yerda man ham borman. Mana qaranglar.